Bolalar, barchaga salom, sizlar bilan man Samuray va bugungi videoda biz Amichi bilan juda zo'r o'yin tovdik. Bolalar, bu challenge juda ham qiziqarli bo'ladi, chunki mana Amichiga qaranglar, Amichi qaranglar. Bu mazdimikan? Kayf qilyapsanmi? Bolalar, mana bunaqa bizada balon bor, shu balon ichiga kirib olishimiz kerak. Shu balon bizani otib yuboradi va biz eng uzoqdagi zonaga tushishimiz kerak, bolalar. Har doim video boshlamadan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, bolalar, chunki biz yaqinda 10 mingta obunachi bo'lamiz. Hozir 9300 ta obunachi bo'ldik. Juda ham sanoqli ozgina obunachilar qoldi. Atigi yaqinda biza 10 ming bo'lganida streamlarni boshlaymiz albatta va mana, bolalar, Robuxchalik streamlar qilamiz. Birgalikda hammamiz o'ynaymiz obunachilar bilan birgalikda. Keyin, bolalar, har doimgidek videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Man 5 ta рандомный bolani har bitta videoda друзья ga qo'shaman, bolalar. Sizlar ham друзья ga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar va kommentariyaga "Obuna bo'ldim, like bosdim" deb niklar yozib qoldiringlar. Bolalar, man hozir o'tgan videoda manga obuna bo'lgan 5 ta рандомный omadli bolani друзья ga qo'shaman. Man shartlarni hozir yanada tushuntirib o'taman. Videoga like bosasizlar, kanallarga hammasiga obuna bo'lishinglar kerak. Hammasi obuna bo'lgandan keyin kommentariyaga "Obuna va like bosdim" deb niklarni yozib qoldirasiz. Shunda man друзья ga qo'shaman. Demak, boshladik, bo'ladi. 5 ta рандомный bolani, hozir omadli bolani друзья ga qo'shaman, bolalar. Leon Der Uz obuna bo'ldim, 2 soat oldin yozibdi. Leon Der Uzni друзья ga qo'shamiz. Birinchi obunachimiz va like, obuna bosdim. Qani, like, obuna bosgan bo'lsangiz, nikingizni yozmasiz. Obuna bo'ldim. MM. MMni друзья ga qo'shamiz. MMni ham hozir друзья ga qo'shdik. Yaxshi, MMni ham друзья ga qo'shdik. Assalomu alaykum, ishlaringizga omad, rahmat. Друзья tashlang mani, aka Muhammadjon, iltimos, aka, fanatizman. Muhammadjon, qani, obuna va like bosmadingiz-ku. Obuna, like bosing, keyin qo'shaman. Aka, obuna bo'ldim, direkt qo'shing, iltimos. ADS Sanjarda ko'ramiz. Hop, ADS Sanjar друзья mda bor ekan уже. Ikkita hozir obunachini tanlaganmiz. Samuray zo'r, rahmat. Ishlaringizga omad, aka, rahmat. Akam bilan qarang, bo'ldi, bo'ldi. Baxt TV 26 ga ham tashlang. Qani, obuna bo'lmagansiz, obuna bo'lib, like bosdim yozmadingizmi? Reklama qilmanglar, bolalar. Keyin obuna, like bosdim. O'zbekni друзья ga qo'shamiz. Uchinchi omadli obunachimiz. To'rtinchi omadli obunachimiz. Aka, necha marta yozib, Xorazmdan oling, hamma kanalga obuna bo'ldim, like ham bosdim. O'zbiman. Друзья ga qo'shdik. To'rtinchi obunachimiz bu. Keyin obuna bo'ldim, aka Salohiddin 77 yillik. Salohiddin ham друзья ga qo'shamiz, bolalar. Mana 5 ta omadli obunachini друзья ga qo'shdim, bolalar. Endi sizlar ham qo'shib qo'yasizlar. Hamma kanalga obuna bo'lasizlar, videoga like bosasizlar, keyin esa niklar yozib qoldirasizlar. Keyin mana bu yerda tekinga bir nimalar berish kerak desam, yo'q, bermadi. Короче, o'yinni tushuntirib o'taman, bolalar. Bizda shunaqa variant bor. Men ikkita variant olib qo'yganman va 25 ga pulim bor. Endi mana bu yerda kuchi bor. Mana uni balon bor. Balonni mana bu motor otib yuboradi. Buni yaxshilab aylantirish kerak. Faqat mana shu balon, qaranglar, hozir man balon ichiga kiraman. Oppa. Endi otib yuboradi hozir bizani, qaranglar, qaranglar. Uchib ketamiz. Yaxshi. Oy, yetmadik. Bitta yetmadik. Atiga bitta yetmadik ikkinchi zonaga. Hozir ikkinchi zonaga chiqamiz, bolalar, easy. Mana bu yerda nima bor? Upgrade'da biza tezlikni kuchaytirsak bo'ladi, tezlikni. Keyin motorni ham kuchaytirsak bo'ladi. Mana bu yerda sell zona har doimgidek. И keyin mana bu yerda pullarimiz bor. Yaxshi. Pullarimizni yig'amiz, bolalar. Keyin motorni kuchaytiramiz. Zo'r. Endi mana bu yerda ikkinchisiga chiqa olamiz, давай. Ot. Amichka, hali birinchi zonadamisan? Ikkinchisiga chiqmading hali. Uy, uy, men chiqdim. Qanaqa variantlar bor bu yerda? 300 dollarlik bir topib oldim. Qochdi, qochdi. Kapuchino olasiz. Bo'ldi, bo'ldi, yetladik. Oy, oy, oy. 300 dollarlik bir topib keldim men, bola. 300 dollarlik. Давай, ket. Yana bitta bir topib kelamiz. Tez. 362 dollar. San olganingmi? 400. Mana bu yerda nima bor ekan? Qanaqa 400? Тупой, hali san chiqqaning yo'q tepaga. 400 dollar oldim. Qanaqasiga? 200 oldim. Bu yerda qanaqa 400 dollar olasan? Event boshlandimi yoki? Dollar. Qanaqasiga? Birinchi etapda. Birinchi bu zonadan qanaqa qilib olasan uni? Kime? 200 aldım ben. Ikkiga chiqdingmi уже? Yana kuchaytirdim man. Давай. O 411. Uchdi. Zo'r. 356 dollar. Endi chiqasiz. Nima, urib yubordimi? Endi man chiqtirdim, meni itilab berdingiz. Ey, sen qanaqa? Ular man narsa emas. Iye, bu qanaqa saniki bo'ladi? Man endi odamni itilab berish zo'r kelib. Iye, тупой misan? Ey, bila kameradan ko'ring bo'ldi. Kameradan ko'ring, biladi deydi. Biladi. Bila. Bay, endi nima biladi. E, kerini kuchaytirsa emasmi kerini? Kerini kuchaytirib bo'lmas ekan, a? Mayli, bolalar, necha? Kerini hozir o'zlarimiz eplaymiz, a? 43 ka pulim bor. Mana bilan kuchaytiramiz, team cheese'ni kuchaytiramiz. Sekundiga 1 ka beryapti. Sanda bormi 1 kalik beryapti? Bor. Yo'q-ku. Agar Manda o'shanda 3 tasi bor. Ketdi, bolalar. Yana olib kelamiz. Дальше qimmat predmetlar. Ikkinchi zonada вообще ko'p spam bo'lyapti. Oh, ana qanaqa? 400 dollarlik predmet topdi. Yaxshi. Bunaga ham easy chiqaman hozir. И mana bu yerda 200 dollarlik spam bo'lyapti birinchi zonada. Давай. Oppa. Friends event. Bir minutda event boshlanar ekan. Friends event. Nima eshitib? Na, tepada yozuv chiqdi hozir. Yo'q bo'lib ketdi. Yo'q bo'lib qoldi, yo'q bo'lib qoldi, afsuski. Ketdi, bolalar. Yana bola ko'proq olib kelish kerak predmetlarni. Amirchi bilan challenge bu Robuxli. 200 dollarlik predmet bor bu yerda. 400 dollarlik predmet bor bu yerda. Mana bu yerdachi. 300 dollarlik, 400 dollarligi bor mana bu yerda. Uy, 470 dollar. 30 sekunddan keyin Friends event. Ey, men urmoqchi mani ko't. Urmoqchi, baxil. Yomon, iflos. Baxil bola bu, baxil. Tugadi bu, men bir tozam, ko'tib kuyadi. Ko'rdinglarmi, bolalar? Urmoqchi mana, yugurib o'tibdi menga qarab. Ey, bilmaslik kerak edi bunga. Shumaxermisan yoki? Ha, kuchaytirish kerak, тупой. Bo'ldi, mana puldan yig'amiz. O, Friends spawn started. Bir nimalar spam bo'lish boshladi hozir. Ketdi unda. Nima? Bir nimalar spam bo'lish boshladi. Yo'q, spam bo'lgani yo'q hali, ishlama. Qanaqa нормальный narsa chiqmayapti. Uy, 5 dollarlik timchiz. Oy oy oy. Yi, buni yugurishini qara, buni yugurishini qara. Ye, бля. Ha? Qarang. Nima? Qarang, 5 dollar. Yo'q. Yo'qolib ketdi hozir, so'kmasimdan oldin. Ko'rasan, sekin qancha beradi. Madumimni ham kuchaytirib qo'yaman. Madumimni ham bir qilib qo'ydim. Давай. Дохуя pulim bor. Дохуя pulim bor. Ye, reverse qara. 58 million. 58 million. Jinni bo'lib qolasan-ku. Reverse qilguningcha. Тупой-ku bular, reverse. Mana bir limon chaqadi. Qarasam, 58 million qilib qo'ygan. Jinni ekan bular, bolalar. 58 millionga reverse qiladimi boshlanishida. Biz base buyga o'tamiz. Speed kuchaytiramiz. Zar. Base'ga o'tdim. Nima bo'lib keldi? 100 dollarlik ekan. Qani, давай. 110 ka pulimiz bor. Mana yana kuchaytiramiz. Endi 90 ga kerak bizaga. 90 ka ham bor bizada. Easy, easy pul yo'q, easy yig'ib beradi pullarni. Давай, zo'r, yana bitta. Давай. Yana 100 ga yig'ib beringlar menga, 100 ga. Qancha kerak bizaga? 91 ga ekan, 100 ga emas, 91 katiga. Bo'ldi, 100 ga yig'ib berdi mana. Oppa, zo'r. Endi ozgincha bizni aniq tushirishimiz kerak. Tezlik, tezlik. Buyga o'tdikcha tezlik qanchada? 71 ga. Bo'ldi, bolalar. Base'ga o'tamiz. Uchdik. 3-zonaga chiqa olamizmi, yo'qmi? Kommentariyga yozinglar bo'ladi. Сразу. Yo'q, hop. И o'tdim man. 1 ga. Ey, to'xtanglar. Mana bu yerda. 189 ga. 135 ga bor ekan. Qoch! Ye, urib yubordi bu. Manam Ey, вообще tezlik tushtirish kerak ekan unga. urvaradi mani, ishladim. Hop, oldim. Oldingmi? Oldim. Oldingmi? Ha, Tezlikni kuchaytirdim man unda. u oldim. Давай, ket ket. Urvaradi, yashirib paydo bo'ldim. Oppa. Bundan 135 ga 2 ga topdim. Ket. Ko't maqtirsan. Oy! Qoch! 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 Ey, kerak yo'qligi yomon ekanda. Judayam ko'p retlab tashardim man hozir. Mana qo'yamiz. Mana ham olamiz. Sezarni o'tib ikkalasini sotamiz. Kerak emas, bolalar. Давай, ketdi. Ashti qimmat dunyoda olib kelishimiz kerak hozir. Uchinchi zonaga. Ikkiga chiqib turibmanmi? Ikki yotda, uchga otmadi. Mani ham shunaqa qildi hozir. Reverse qilordingmi yoki? Ha, hop, 58 million bu. Chiqdim uchga. Ikkika. Quvlashini qaranglar, bolalar. Yex, kapuchino bo'yicha tez yuradi. 6 ga bar chiqdim. 16 ga? Hozir men kuchaytiraman, senga aytaman qancha ka berayotganini. 1 million pulim bor. 7 ga beribdi. 5 ga bu. 7 ga, 5 ga. Sen qanaqa qilib 16 ga beryapti? Uchamiz. 3 ga chiqamizmi? Oh, chiqdik. Qani, 162 ga, 168 ga. Tursiz. Ye. Kuchaytirib qo'yganman, shunga chiqyapman. Ye, oyog'im tagi nima qilibdi o'rlashib. Bittasi oyog'im tagiga boshini urib oldi. 168 gani ham oldim. Buni ham qo'yamiz. Yaxshi. Endi 1 millionim bor mani yana, 1 millionim. 100 yig'ibdi 1 millionda. Mana kuchaytiramiz yana, maksimum kuchaytiramiz. 7 ga, atigi 7 ga beribdi. Mana kuchaytiramiz. Mana olamiz. E, buni open ochish kerak. Day nol ko'ramiz hozir. Iltimos, mana shu qimmatdan tush. Uy, turkiyalik bir o'tishdi. Quloqdan. Ha? Men 7 ga chiqdi-ku. Sen 7 karraga chiqdimi? Oh, бля, шустрый. O'sha 16 ga beribdi degan, ha? Ha? Шустрый. Maniki ham mana 16 ga beradi. Nega tushib qoldim man? Qayerga tushding? Ye bilan. Ye, блядь, qayerga tushding? 3 million kerak, блядь, mana o'sha turishi 3 million. Ey, ma beraganing beragan. Qayerga? O'ndirma. Qani? Yo'q, oxiri. Oxiri tuzam boring. Yo'q, beri, boring. Bozor emas. Qani? Uzaytiring mishkani. Ha? Uzaytiring. Yokiroq boring. Ha? Yokiroq boring. Ha. Uzaytiring. Ye, to'pi qayerga o'tib qolding? Voy, respawn qil. O'ltirma, boring debdi. Respawn. Kiraman. Bo'l, tezlash lekin. Odam ko'paydimi? Yo'q, tezlash, tezlash. Kirding. Bo'ldi, kirdi, kirdi, kirdi. Kirdim. Hop. 3 million berdi. Yo'q, menga 3 million kerak. 3 million 200 ming pul kerak. Shuning uchun bitta birini topib keladi. U 31 ga chiqdi. 31 ka? Brainrot. Ha, bitta lucky block. Oppa, turadi. Oy, buni yugurishini, buni yugurish sal qoldi to'g'risiga. Sal qoldi, sal qoldi, блядь, bo'ldi. Bo'ldi, buni ham oldim. Tralalero, tralala. Buni qayerga qo'yamiz? Ikki kaligini. Mana o'rniga qo'yamiz. F sotaveramiz 10 ga buni qo'yamiz. Zo'r bolalar. Hammasini olamiz. Mana buni oy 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 27 oldi bo'ldi hali. Oy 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 deb o'tiribman. 10 ta qo'shiladi deb o'ylabman. Bayiga o'tamiz. Qani bu yerda 700 ga zo'r bolalar, zo'r. Hammasi ajoyib, zo'r ketyapti. Ko'proq pul kerak lekin bizga, вообще ko'p pul kerak. Milliarder, oligarx bo'lib ketishimiz kerak bizga. Mana qancha? 8 ga. Zo'r. Bu ham 8 ga. Reverse qilsam 58 millionda. Voy, блядь. Дохуя pul yig'ib tashladi hozir reverse qilganimda. Oppa, 10 ga beryapti bu ham. Zo'r. Endi uchamiz bolalar, uchamiz. 3-etajga uchamiz. Давай! Давай! Uchdi. Oy oy oy. 4-ga desam, darrov Amir qaraydi, keyin chiqadi ishtoniga. Oppa, нихуя yetolmaydi bular menga, нихуя. 5 million pul berdi menga. 5 million. Mana Kayf. qancha berdi? Mana подарка dan berdi. 5 millionim bor. 8 million qilsam hozir kuchaytiraman. 8 million qilish kerak faqat. Давай 8 million qilib tashlaylik, 8 million easy qilamiz hozir. Уже 8 million, уже 8 million bor. Yaxshi. 883 million qilishimiz kerak. 883 million. Давай. 870, 883. Bo'ldi. Yordik bolalar. Mana kuchaytiramiz motor. Zo'r. Ha? Hammasi 10 gadan bo'ladi hozir. Bizga 800 ming pul kerak, 800 ming. Buni ham easy yig'amiz hozir. Bo'ldi, easy yig'dik. 1 million bor, 800 ming kuchaytiramiz va buni. Bo'ldi, tezlikda kuchaytirdik. Давай, 3-zona, 4-zonaga o'tamiz. 3-chimi, 4-chimi? 3, 4-chi. 4 ekan. O'tdim. 6 ga. 5 ga, 8 ga. Qoch! U din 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 qulashini qara. Voy, блядь, turib yubordi. Ne bulay? Urma, ur. Voy, блядь, tezlikni kuchaytirish kerak ekan. 8 ga olgandim, блядь. Bolalar 8 ga olgandim, bordi. Amirchik ichidan qarg'ab o'tiribdi-da bizani. 259, 259 kerak. 259 bor. Hoppa. Ozgincha pul yig'amiz, bayga o'tamiz. 800 ga kerak buni kuchaytirish. 800. Ichida o'tirdi. O'tdingiz, motori? Aytdingmi? Motori ichida o'tdingiz. 38. 31 ko'kat. Iye, ko't deysan mani. Yeban. 10 ga topdim. 10 ga. Valla 10 ga oldim. Oy oy oy, big uz, big uz, big uz. Ha, sotamiz. Ya, joylashtir, joyiga qo'y. Ha, sotamiz. Oy, 2,5 million pulimiz bor. Bir oy 40 ga beribdi sekundiga, 40 ga. Hadi kerak zaryadlar sotaramiz. Bir kalilarni, ikki kali, bir kalilar sotamiz. Полностью hammasini. Mana bu yerdan ikki kaligi bor. Sotamiz buni ham. Kerak emas bizga. 40 ga beribdi sekundiga, 40 ga. Oppa. Biz bayga o'tamiz, upgrade qilamiz. Tezlikni tez upgrade qilishimiz kerak. Bo'ldi, давай, ketdi yana. Maksimum hammasini olib kelishimiz kerak hozir eng qimmat brendlardan. Zo'r oldi. Hali endi o'tdingmi ukam? 5 ga bor, 3 ga bor. Undan tepasida qanaqa brainrotlar bor ekan? Yexxe, 607 kaligi bor. Yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal. Urib. Ular shu urib yubordimi? Chiqadi. Men yana 607 ga olib keldim. Zo'r. Buni ham kuchaytiramiz hozir. 5 million pulim bor. 40 ga beribdi bu ham. Давай, ketdik. Hozir lucky block beradi 1 minutdan keyin. Ye, bilet qaysi zonaga tushib qoldim? Boshqatdan. Uchamiz, давай. Keldik yana. Uy, 8 kalik bir. Zo'r. Yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal. Yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal. Yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal. Yetolmaydi ular menga. Tezgim 60. Hoppa, buni ham qo'yamiz. Zo'r. Bunisi boshqa gap. 6 million pulim bor. Mana полностью kuchaytiramiz. Zo'r. 53 ga beribdi sekundiga. Yo'q, блядь. Полностью mana, давай. Olamiz bularni ham olamiz. Enjinni kuchaytirishga вообще ko'p pul kerak. 53 million. Voy, блядь. 53 million yig'ishimiz uchun bilasizlarmi, bor lozim nima qilishimiz kerak? Biz hammasini 52 dan qilib chiqishimiz kerak. Brainrotlarni bazasidagi. 7 kalik brainrot bor bu yerda. 7 kalik brainrotlar bor ekan, ey, olsang. Hop, buni tashlab kerak emas. Yax ko't kapuchino bo'lib ketdi. Hoppa. Tutolmaysan, kal, kal, tutolmaysan, kal, kal. Hoppa, yaxshi. Давай, давай, давай. Hoppa, appear to play Neymar. Neymar o'sha it qilib yuboraman. Fint qilib tashlayman, fint. Amichi zonasida ko'rib qo'yishga что-то biz серьезно o'ynab o'tiribdi gapirmasdan. Bir nima qilyapti bu hozir? Ha, demak biz qaysini kuchaytirmoqchi edik? Biz hozir qaysini olib keldik o'zi? Bichikletdanmi? Ha, bichikletdan olib keldik. 54 ga beribdi sekundiga. Mazami? Bizga mazami? Zo'r. Lucky block berdi. Shu lucky block ochib o'tiribdi. Yo'q, dom. 27 ga tushdi. 27 ga. Buni kuchaytiramiz. Qanday? 80 ga beribdi sekundiga, 80 ga. Kayf. 80 ga beribdi. Mana sotamiz, bu kerak emas. 5 kalik brainrotlar bizga, 7 kalik ham kerak emas bizga. Keyin Dinay qo'yib yerdan Dinay qo'y. Ukam Dinay qo'y bor. 100 ga berdi. Cho'chag'im yeyapsan. O'zi shuncha ko'p. 11 kalik. Kalik brainrot. 6 kalik. 11 kalik brainrot spam bo'lib oldim. 4 sekund qolganda oldim. Quartz degan epic ekan bu. Quartz degan mutatsiyasi bor yana. Quartz. Nima bu quartz bolalar? Biladiganlar bormi? Buni hozir qayerga qo'yamiz? Amaliyotga qo'yamiz. Zo'r. Endi hamma pullarni yig'amiz, kuchaytiramiz. Qancha pulimiz bo'lib ketdi bizani? Yana ikkita slot bor bolalar, ikkita joy bor. Birini topib kelib qo'ygani. Mana maksimum kuchaytirib qo'y. 70 ga beryapti sekundiga. Yaxshi, easy yig'amiz-ku pullarni endi bolalar. Mana bu brainrot so'rayapti bolalar. Obunachimi bu? Obunachi ekan, obunachi. Brainrot hozir Friends event 5 minutda Friends event boshlanadi. Mana kuchaytiradi. Tezlikni zo'r, tezligimiz ham tiqillab yotibdi bizani. Ketdik, yana birini topib kelamiz. Bu 6 ga, mana 6 ga, bu ham 6 ga, 7 ga, amichik keldi bola, qochish kerak. O, oldim. Ye. Sal qo'lishga sal qoldi, lekin tutolmadi. Yetolmadi menga. Keldik yana. 9 ga olib keldim. Amichik olmadi, тупой kalla. 11 kasi yo'q edi, тупой, men hammasini qarab chiqdim. 11 ka yo'q edi. Ye, qanaqa bo'lasan? Keyin spam bo'lganmi olib ketganman keyin. Qani ketdi bolalar. Oy oy oy, uchamiz, uchamiz. Qanaqa bir bor bu yerda? 6 kalilar bu, 6 ka. Menga. Buyoqqa, ye, блядь. Men seni uraman, Odin dinlar. Bir нормальный bir to'g'mi? Odin dindan spam qil, spam qilib ber. Mana spam qilib berdi. 7 ka. 7 ka. Oldim 7 kani. Tutolmaysan, kal, kal, tutolmaysan, kal, kal, tutolmaysan, kal, kal, kutinga siqib birdingmi? Yo'q, bu emas. 7 kalik mana shu olaveramiz. Tutolmaysan, kal, kal. Ye, urib yubordi mani. Mana senga. Bolalarni tutolaman, ko'tini yoraman. Ay, bitch, olib ketib qoldi. Ko't, ko't. Olib ketib qoldi. Bundan yig'amiz. 100 million pulim bor. Ichib yubording ishtaningga. Ishdan yetishib yubordi, ekranga qarab yotibdi. 200 million bor ekan deb. Tanidan kal kal, tanidan kal kal, tanidan kal kal, tanidan kal kal, tanidan kal kal. Bitta qo'raman hammangni yuzda saqib tashlayman. Ketganingizda 13 karasi bor. Senga tashlab ketdim kam atayin. Ha, 3 ko'rsa. Yut sen ham deb. Faqat men yutavermaydi. Men 27 million pulim borligini bilasan, 40 million pulim borligini bilasan. Hozir motorim kuchaytirishimni bilasan. Motorim qancha? 53 million. 53 million kerak mendan. Eng yoqimlisi ish shu. Нахуя pul yig'ish kerak vallahi. Uchamiz biza. Iye, ikkinchi zonaga тупой ekan bu вообще. Mana ham shunday turibman. Demak, hozir bizda 53 millionda mana buni kuchaytiramiz. 53 million bo'lishi kerak. 100 yig'ib tashlaymiz hozir, qaranglar. 53 million, 53 million. Ko'rdilarmi? Oppa, 114 million yig'ish kerak endi. 114 million. Rebirth 58 million deydi. Rebirth san bo'lar ekan mana. Mana 200 200 ni kuchaytiramiz, buni ham kuchaytiramiz. Zo'r. Pul yig'sa brendlarni ko'proq kuchaytirish kerak, chunki bizga ko'proq pul kerak. Soqqa qayerdan keladi? Brendlardan kiradi. Brendlarni nima qilish kerak? Kuchaytirish kerak. Mana shu brend kerak emas, 10 ga beradi sekundga. Uni 50 ga beradigan brend olib kelinadi hozir. Ketdi, ketdi bolalar. 1 minutdan keyin Frenzy event degan. To'xta, qayerga ketyapti? 5 kalik brend bor, 3 kalik, 7 ga bor ekan mana bu yerda. Mana qancha? Bu ham 7 ga. Mana bu 7 ko'proq. 10 ga spam bo'ldi. Emirland. Издеваться qilyapman bular, издеваться bola, издеваться. Mana, mana, mana. 10 ga olib keldi, 10 ga. 30 sekunddan keyin event. Yo, uni event boshlanmayapti-ku. Event boshlanmayapti-ku. Bilmadim. 60 ga beryapti bola. Ko'rdilar, 10 gani sotib olib 60 ga qildim. O'zimni дохуя pulim bor. 70 bo'ldi tezligim. Endi hayotda tutolmaydi hech qaysi brendlar mani. Ko'proq pul yig'ish kerak bo'ladi tezroq. Ko'proq pul yig'amiz. Hozir 58 million yig'ishimiz kerak bizga. Mana Frenzy spawned. Bir nima spam bo'ldi hozir. 3 minutdan keyin bizga qanaqadir narsa beradi keyin. 8 ga. Oy, tushdik. Qani 8 ga borib yetdi. 8 galiklar bor faqat. Нормальный bir spam bo'lmayaptilar. Ey, shu 10 ta spam bo'ladi, 3 ga bo'ladi. Nima? Oppa, oppa, oppa. Kelamiz, сразу sotamiz 89 ga. Любой бизнес хорошо, братан. 30 million pulim bor. Nima deyapsan, e? Ikki etaj qilib bazalarimni. Любая бизнес хорошо. 35 million. 114 million pul kerak bizga. 114 million. Yeh, qachon yig'amiz 114 million? Qani hamma pulni yig'amiz. Qancha pulimiz bo'ldi bizani? Yetami pulimiz endi? Хотя бы reverse ketadi. Хотя бы reverse'ga. Mana shu reverse ketadi, yo'q. Давай. Reverse. Voy, men reverse qildim. King reverse 436 millionda. Shayx, блядь. Men reverse qildim, Amir. Birodlarım qanchadan berayotganini ko'r. Yutqizding desam ham bo'ladi san. Yutqizding desang ham bo'ladi ukam. Chef Krabra. 9 million pulim bor, men shu turaman. 200 ga beryapti sekunda, 200 ga. Tushunaysan? Ha, bizani ikkinchi etajimiz bor-ku, ikkinchi etajimizga bir minutlarni kuchaytirib tashlasak, 50 ga 50 ga bu ham. Ha, 4 ta slot bor ekan. 200 gadan beradi yana, to'g'rimi? Bo'ldi, olib kelamiz hozir bolalar. Yana ozgincha pul yig'ib bir zonani kuchaytirib olaylik, bazamizda 62 milliondan keyingi bazani kuchaytirish. Yix. Men kuchaytiraman undan ko'ra. Zo'r. Давай, ketdi bolalar. Yana 4 ta bir olib kelishimiz kerak. 10 million pul berdi. Oy, qani bu yerda 8 ga bor. Yaxshi. Qoch keletdani ko't. Давай, давай, давай. Ikkinchi etajga olib chiqib buni. То есть ikkinchi etajda ish bajaramiz bunga. Oy, yaxshi. 17 ga. Nima chiqib ketding? Mana qol puling yo'q. Tezlashib kir. Bo'l. Kir. Hali kirishdim. Puling yo'q. Qotyaptimi? Yo'q, puling yo'q. Pulni olmayapti ekan. Pulni olmasa yaxshi. Men aytaman. 107 kamiz bor mana bu yerda. Agar pul olmadi. Bo'l, kir. Hech kim yo'q serverda. 114 million pul kerak bizga. Давай, ketdi. Shungacha biz yana 2-3 ta birini topib kelamiz. Ketdi. Ye! Bu тупой ekanlar. Давай, давай, uchamiz, uchamiz. Tez. Uy! 4-zona, 5-zonaga chiqib ketsam. O'z zo'r bir spam bo'libdi. 11 k. 11 k oldim. Yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal, kal, yetolmaysan, kal. Ye! Voy, блядь, turib yubordi. Oddiy joydanmi? Qochib berdim oldin. Zar, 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 zar. Ikkinchi etajga chiqaman, ikkinchi etajga. Давайте, давайте, давай. Качайте, качайте, качайте. Oy, yaxshi. Kuchaytiramiz maksimum. 100 k beryaptim sekundiga. E, 100 millionimni ishlatib yuboribman. Voy, men тупой. 100 millionimni kuchaytirib yuboribman. Ashi тупой man, a. Давай yana ikkita brainrot olib kelamiz. Pa. 9 k, вообще zo'r. Mana ishlari zo'rxshi, yomon o'xshayapti borki. Zo'r zo'r brainrotlarni olib kelyapti o'zi ham. Oppa, oppa, aperto play. Nima 5 minut? 5 minutdan keyin bir nima boshlansa kerak-da. Bilmadim lekin. Давай, bolalar, 100 million yig'ishimiz kerak. 110 qanchadan million? Oy, oy! 101 millionimiz bor. 114 million kerak bizga. 114 million. Давай, давай, bola, 114 million qilishimiz kerak. 114 million. Easy qilamiz, easy. 114 million bor, 114 million bor, bor. 120 million dash. Oy, yaxshi. Qani, ketdik. Interact. Давай, uchamiz bola. Nechinchi zo'ragacha? 43 ga. 43 ga, 25 ga. 46 ga. Ay ay ay. Qara, qara. Yo'q. Oy, ay. Qarasang, Fox ko'rsatam, qara. Foxni pizzasini ko'rsataman hozir, qara, qarasang. Oppa, oppa. Nechada o'tdingiz? Qara, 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 qara. 40da, 41da. Qara, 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 qara. Sanga Fox, qara, qara, qara. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Sekundiga qancha berayotganini ko'rasan hozir. Sekundiga qancha berishini ko'rasan hozir. Bilan yig'ib olaylik hozir. 80 million pulim bor. Bizga beryapti sekundiga, ё-моё! Bolalar, Amichni bitta bir minutla yutib qo'yaman-ku bu ketishda. Boyaga o'tamiz. Tezlikni kuchaytirishga, tezlikni, tezlik, tezlik, o'zanlar urib qo'yadi bizlarni. Qani, давай, bolalar, yana dahshat bir yerda olib kelamiz. 6 9 larga o'ta oldim, e. Amerikalik kelgani yo'q bu yerga. 52 ga, 50 kala chiqibdi, spam bo'libdi. Voy, блядь. Давай, qochdi, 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 qochdi. Bular yomon quvlar lekin bittada yugurib ketar ekan. Ye, pulimiz yo'q ekan-ku bazani kuchaytirishga. 62 million kerak bizga. Bizga kerak emas, bir sotamiz endi birinchi etajdagi. Buni sotamiz 45 ga, bizga endi qiziq emas, chunki bu yerda 111 ga bor. 500 ga. Hammasi 500 ga dan beryapti bolalar. Давай tepadan pullarni yig'ib chiqaylik. Mana qancha pul yig'ibdi? 35 million bittasi o'zi 35 million yig'ibdi. O privatda borib bermadi ya bizga. Berdi, berdi. Nima bu? Tepani hozir 43 million qilaylik, 62 million, 63 millionimiz bor. Oppa, tepani kuchaytirdik. Buni joylashtiramiz. Ojimiz nima jo'rgan bolalar. Давай, ko'rish xohlasanglar bola videoga like bos, kanalga obuna qo'shib, unutmanglar, keyin men ko'rsataman sizlarga. Uh! Bola, bola, mazam qochib qoladi bola, mazam qochadi hozir. Voy, блядь, qanaqa bir tushdi menga? Ha? Ikkinchi etajimni ko'r, ikkinchi etajimni ko'r. Bu yoqqa, ikkinchi etajimni ko'r. Qayerdasan? Ko'rdingmi? Frutto Drillo. Ko'r, aytaymi? Qara. Mana buni ol, mana buni ol, kelesi beradi. Ol. Qani bu oltimi? Ol, oldingmi? Nima qilib yuribsan tepada? Bu yerda tirmash. Hey, 25 million tush kerakmi? 25 daqiqa o'ynashing kerak. San chiqib ketganiga hisoblamadim yoki? Nima bo'ldi? Hisoblanmasin. Voy, блядь. Qo'ying. E, pulim yig'mayapti. 790 million bor. Olib qo'yish kerak ekan. Hisoblanmasin. E, nimaga chiqib ketasan? Ko't. 1 milliard pulim bor. Bitta reverse. Oy oy oy, bolalar, maqtashalik. 3x cash. Hammasi dahoyadan beryapti. 15 million beryapti ana. Yutqizdingmi, chiqib ketdingmi? Ancha bazasini ko'raylik bitta, hisoblaymiz bolalar. Ye, chiqib ketdi. Voy, блядь, yig'loqa, yig'loqa, yig'loqa. Bolalar, bugungi challenge ham men g'alaba qozondim. Yo'q, hali men tushirib oldim uni. Men o'ynadim 15 minut, 25 minut. 15 minut o'ynadik man. 25 minut o'ynadik. Короче, bolalar, bugungi challengeimiz men g'alaba qozondim. Bitta bir o'tim o'zi bilan hech yutib qo'ydim bolalar. Furta drilla tushdi. Bo'ldi, videoga like bosgan, yordam qilishni, keyingi ko'rishguncha xayr.